Hammaga assalomu alaykum. Bugun Melbit dasturidan ro'yxatdan o'tishni ko'rib chiqamiz. Kirganimizdan so'ng mana yerda vhod bu o'zingizning eski akkauntingiz bo'lsa, shuni yozasiz. Men birinchisidagi, men bu registratsiya bo'limiga o'tamiz bizlar. Chunki bizlar agar ro'yxatdan o'tmagan bo'lsak, registratsiya bo'limiga o'tamiz. Bu yerdan 3 ta bosqich orqali o'tsak bo'ladi. Va'dna kliki, telefon, pa email. Bu o'zingizning Gmailingiz orqali, Gmail endi sizlar nima deysizlar shu. Va'dna kliki bu tez va oson o'tish yo'li. Pa telefon bu endi boshidan birdan telefon raqami orqali o'tish. Bu bizlarga hozir muhim emas. Bizlar keyin ichidan to'ldiramiz telefon nomerni. Va'dna klikini bosamiz. Bu yerdan strana o'zingiz turgan davlat, Ozarbayjon, ili Qozog'iston, ili Turkmaniston, Melbitda ichida dollarda 50 yevro, mana bu yerda rubl ham bor. Rubl yozsangiz, chiqib keladi mana rossiyskiy rubl. Bizlar so'mda o'ynaymiz. Sport degan joyiga hozircha emas. MT701 promo kodini kirgizamiz. Kirgizganimizdan so'ng mana bu yerda bonuslarini ko'rsak bo'ladi. Casino va games o'yinlariga 215 million so'm bonus plus 290 ta bepul spin beradi. Agar sportga stavka qilaman har doim deysalaringiz, sport tanlaysizlar. Casino ham o'ynab turaman deysalaringiz, mana bu ko'proq bonus beradi Casino va games. Registratsiya. Ya'ni robot. Bizlarga akkaunt ochildi. Buni bitta skrin urib olamiz. Erta akkauntimizdan chiqib ketsa, yosh bolalar qo'liga tushib telefon kirib olishimizga oson bo'ladi. Mana bu yerda tepada настройка bo'limi bor, unda turadi. Keyin mana bu yerda birdan pul to'ldirish va chiqarishni o'rgatib ketaman. Men kashlikchani пополнить счет deganida shotimizni to'ldiramiz. Xumo bor, Uzcard bor, Payme bor, Payer или kriptovalyuta orqali to'ldirsalaringiz bo'ladi. Mana bu вывести minuscha, kashlikda oltda minuscha turgani shotdan pul yechib olish. Xumo, Uzcard bor, kriptovalyuta, Payer bor. Kimga qanday udobni shunday yechib olaveradi. Mana bu yerda tepada mana zaryadkani oldida odamcha turibdi. O'shanga bosamiz. Заполнить данные deganga buni to'ldirishimiz shart. Ismimiz, familiyamiz, отчество, data rождения bu tug'ilgan sanangiz, oyingiz. Место рождения bu xuyo знает nima bu. Endi bu yerda oblast. Oblastga misol Namangan oblast, город. Endi Namanganda qaysi oblastdansan? Namanganning o'zidan. Adres registratsiya, Namanganning o'zidan registratsiya qilyapman deb yozasizlar. Tip dokument. Endi pasport to'ldirish, endi pasport to'ldirsalaringiz вообще удобно bo'ladi, chunki erta pul chiqarib kirayotgan payt problemalar bo'lmaydi-da. Chiqarib bermasligi ham mumkin-da bir xil payt. Pasport kiritsalaringiz 100% chaq-chaq chiqarib tashlaveradi 5 minut ichida. Mana bu yerda parol boshida bergan ekranda skrin qildik-ku. O'sha parolni almashtirsak bo'ladi. Men smenent parolni ustiga bosib, привязка nomer ulaysizmi deyapti. Nomer olib qo'ysak, yaxshiroq bo'lardi. Chunki uni ham qanaqadir plyus taraflari bor. Shtob erta akkauntingizdan chiqib ketib eslay olmasangiz, nomer orqali kirsangiz bo'ladi. Promo kodimiz MT701 100% bonus beradi. Birinchi depozit uchun 100 ming so'm depozit uchun birga bir pachti beradi. 100 ming bonus. 100 ming so'm uchun 100 ming bonus. 200 ming qaytadi. Qancha ko'p stavka qilsalaringiz, pul tiqsalaringiz, 1 million tiqsalaringiz 1 million qaytadi. Mana bu games o'yinlarini o'ynasalaringiz, pachti 3 baravar. Chunki bergan bonus ham hisoblanadi. Mana bu yerda boshida Casino va games o'yinlarini tanladik-ku. Casino va mana bu o'yinlarni o'ynasa, gameslarda yana qo'shimcha bonuslar beriladi. Endi bilmayman qanaqa bonuslar beriladi. Balkim pul, balkim bepul spinlar berilishi mumkin. Mana bu yerda Casino bo'limida bu yerda ham shu. Bunda ham xuddi shunday. Boshida aytganimdek, shu pulingizni 3% ko'paytirib beradi. 1%.
Chunki o'zingizni tiqqan pulingiz 1%, u yerda yana o'zingiz bonusingizni beradi 1%. Mana bu kazino o'yinlarini o'ynasangiz yana 1%. Почти 3%. 3% degani 100 ming so'mga depozit qilsangiz 200 ming so'm bonusda olasizlar. Hammaga omad, promokodimiz MT701.